Demek hazır etibarını özingizni ko'zlaringizni yummang, ko'zingiz ochiq tursin. Etibarını özingizni fikir doimiy fikir hayollaringizni eslashga qarating. Doimiy fikir hayollaringizni eslab ko'ring. Mana har kuni nimalardir haqida hayol surasizlar, to'g'rimi? Nimalardir haqida hayol surasizlar. Va mana shu hayollaringiz ichida fikirleriniz içinde buzgunçu fikrini topishga harakat qiling. Ko'zingiz ochiq bo'lsa, hali biz transga tushmayapmiz. Buzgunçu fikrini topishga harakat qiling. Buzgunçu fikir degani, ya'ni negativ fikir. Qandaydir qo'rquv, qandaydir xafachilik, meni paloncha xafa qildi, meni pistoloncha xafa qildi, men palonchidan xafa bo'ldim. Ma paloncha meni pulimni bermayapti, pistoloncha meni pulimni bermayapti. Ya'ni buzg'unchi fikrlar. O'sha buzg'unchi fikrlaringizni toping. Ichidan bitta eng faolini ushlang. Eng faol bitta fikr. Va bu fikrni yozing. Faol buzg'unchi fikrni ushlang va yozing. Men ko'raman-da, bu fikr buzg'unchi dasturmi, yo'qmi sizlarga aytaman. Qilolmaysan, malatsi, juda chiroyli, juda chiroyli. Erkaklar aldab ketishi mumkin, malades, juda chiroyli. Qo'rquv. Erim meni ko'p xafa qiladi, malatsi, juda chiroyli. Noloyiqlik, ya'ni men noloyiqman. Qo'shnimni yomon ko'raman. Judayam chiroyli anaqalarni, buzg'unchi fikrlarni topdingiz. Malatsi. Hozir yechamiz. Davayki hozir buni yechamiz. Endi esa biz sizlar bilan keyingi qadam, ya'ni transga tushish qadamini boshlaymiz. Azizlarim, bu qo'rqinchli emas. Umuman, bu meditatsiya. Hozir biz sizlar bilan birgalikda iltimos, hammaligingiz faqat aytganimni qilinglar, xo'pmi? Hozir chatni qo'yib yuboringlar. Bo'ldi. Chat qo'yib yuboringlar, yozmanglar. Menga magistraturaga kirish nasib qilmagan. Malatsi. Malatsiz, juda ham chiroyli bloglaringizni topdilaringiz. Ya'ni negativ dasturlaringizni juda ham chiroyli topdilaringiz. Malatsiz. Ulg'aygan insonlar sizlar. Ulg'aygan insonlar bilan ishlash bir ham ajoyib. Oson va yengil topasizlar. Inshaalloh, xudo xolasa hozir blogingizni ham oson va yengil yechasiz. Davayti. Endi ko'zlaringizni yuminglar. Ko'zingizni yuming. Ko'zingizni yuming. 5 marotaba chuqur nafas olib, havo chiqaring. E'tibor qaratinglar, chuqur qorningiz bilan nafas oling. Chuqur nafas olib, havo chiqaring. E'tibor qarating. E'tiboringiz nafas olishingizni tinglashda bo'lsin. Ya'ni tinglang, nafas olishingizni tinglang. 5 marotaba chuqur nafas olib, havo chiqaring. Diqqat e'tiboringiz nafas olishingizni tinglashda bo'lsin. Uch. Yana 2 marotaba chuqur nafas olib, havo chiqaring. Diqqat e'tiboringizni nafas olishingizni tinglashga qarating. Shu vaqt fikr xayollaringiz to'xtaganini kuzatishingiz mumkin. Fikr xayollaringiz to'xtadi. Bu degani ongingiz meditativ trans holatiga tushdi degani. E'tiboringizni nafas olishni tinglashga qarating. Ya'ni nafas olishingizni tinglang. Tinglang. Nafas olishni davom eting. Nafas olishingizni tinglang. Fikr xayollaringiz to'xtadi.
Siz chuqur meditativ holatdasiz. Boyagi o'zingiz topgan buzg'unchi fikringizni 3 marotaba xayolan qaytaring. 3 marotaba xayolan qaytaring. Menga magistraturaga kirish nasib etmagan. Meni erim xafa qiladi. O'zingiznikini qaytaring, o'zingiznikini. 3 marotaba xayolan qaytaring. Endi qaytargan vaqtingizda tanangizda negativ hissiyotni his qildingiz. Hozir yana 2 marotaba xayolan qaytaring va mana shu negativ his tuyg'uni qaytadan his qiling. Ya'ni menga magistraturaga kirish nasib etmagan degan vaqtingizda nimani his qilyapsiz? Qanday negativ his tuyg'u bor? Erim meni xafa qiladi deganingizda nimani his qilyapsiz? Qanday his tuyg'u bor? E'tibor qarating. O'sha his tuyg'uni toping. O'sha his tuyg'uga e'tibor qarating. Endi ongingizga savol bering. Qachon va qayerda men birinchi marotaba mana shu hissiyotni his qilganman? Qachon va qayerda hissiyotni his qilgansiz? Faqat mana shu his tuyg'uni. Diqqat e'tiboringizni nafas olishingizga qarating va ongingiz hozir ichki ong osti yicheykalardan sizga xotirani topib chiqaradi. Ongingizga ruxsat bering. Qachon va qayerda birinchi marotaba shu hissiyotni his qilganman? O'zingizni bo'sh qo'ying. Ichki xotiradan voqeani chiqishiga yordam bering. Endi bu xotirada nima bo'lgan edi? Ya'ni siz mana shu his tuyg'uni his qilgan vaqtingizda nima bo'lgan edi u yerda? Qanday voqea bo'lgan? Eslang. Nima bo'lganini eslashga harakat qiling. Aynan nima ro'y berganini eslashga harakat qiling. Endi esa mana shu ro'y bergan voqeaga qanday sabab bo'lganini tushunishga harakat qiling. Qanday sabab bo'ldi? Ya'ni nima sabab bo'ldi mana shu voqeani bo'lganiga yoki mana shu so'zni eshitganingizga yoki mana shu narsani sizga aytishganiga nima sabab bo'ldi? Qanday sabab bor? O'zingizni bo'sh qo'ying. Diqqat e'tiboringizni nafas olishingizga qarating. Ongingiz sizga yordam beradi, u sizni yordamchingiz, hozir sizga yordam beradi. Bu sabab menga nimani anglatdi deb so'rang. Bu sabab menga nimani anglatdi? Ya'ni nimani angladim? Yana nimani angladim? Va yana nimani angladim deb so'rang.
Yana nimani angladim? Anglagan narsalaringizni xayolan bittama-bitta qaytaring. Masalan, bo'lib o'tgan voqeaga sabab, misoli, qo'shningizni boy odam bo'lgani. Va sizni ongingizda boylar haqida yomon fikr paydo bo'lganini sababi sizni o'sha odamga yomon ko'rsatishgani, sizga o'sha odamni yomon ko'rsatishgani. Va bu sababdan siz nimanidir angladingiz, qandaydir anglovlar oldingiz. Endi shu anglaganlaringiz sizga nimani o'rgatdi? Nimani o'rgandingiz? Balkim halol odam bo'lishni o'rgangandirsiz. Balkim yaxshi o'qishni o'rgangandirsiz. Balkim o'zingizni himoya qilishni o'rgangandirsiz. Nimani o'rgandingiz? Ongingizga savol bering. Endi keyingi savol. Agarda bu voqea ro'y bermaganda siz shu narsalarni anglagan yoki o'rgangan bo'larmidingiz? Agarda bu voqea bo'lmaganda siz bu narsalarni anglagan yoki o'rgangan bo'larmidingiz? Endi o'sha kungi voqeaga, o'sha eslagan xotirangizga shukronalik keltiring. Chunki u voqeani maqsadi sizga mana shu anglaganlaringizni o'rgatish bo'lgan edi. Ya'ni uni maqsadi pozitiv bo'lgan edi. Shuning uchun o'sha kungi voqeaga shukronalik keltiring. Chunki u sizni nimagadir o'rgatdi. Nimanidir o'rgandingiz. Endi o'sha buzg'unchi fikringiz, ya'ni boshida siz o'ylagan buzg'unchi fikringiz yupqa qora tutunga aylanib, sizning taningizni tark etayotganini tasavvur qiling. Uchib ketayotganini, uchib chiqib ketganini. Tasavvur qiling. Endi esa osmondan quyosh nuriga o'xshash yorqin, oppoq ilohiy nur tushayotganini va bu yorqin ilohiy nur sizning boshingizdan tanangizga kirib, tanangizni ilohiy beminnat muhabbat energiyasiga to'ldirayotganini tasavvur qiling. Beminnat muhabbat, ilohiy muhabbat. Butun tanangizni oppoq nurga to'ldirayotganini, energiyaga to'ldirayotganini tasavvur qiling. Ichingizdagi beminnat muhabbat his tuyg'ularini his qiling. Allohga shukronalik keltiring.
Malatsi. Malatsi. Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching.